guvohi bo'lganingizdek mamlakatimizda karantin bo'lishiga qaramay o'g'ilar <laughs> dam olayotgani yo'q ular mana shunday murakkab vaziyatda ham qabih niyatlarini amalga oshirmoqda ana shunday holat qashqadaryoda kuzatildi qarshi shahrida bola usulda yasalgan avtomashina pulti orqali mashinadan katta miqdordagi pullarni o'g'irlab ketgan shaxslar qo'lga olindi surxondaryo viloyatining sarosiya tumanilik ulug'bek bozorov bundan 6 yil muqaddam o'g'irlik jinoyati bilan sudlanib jazo o'tagan bo'lsa-da, bundan o'ziga tegishli xulosa chiqarmagan ulug'bek bozorov qarshi shahar paxtazor 1 mahalla fuqarolar yig'ini 10 a uyda ijarada yashab kelib foydali mehnat bilan shug'ullanish o'rniga 2020 yil 27 mart kuni soat 8:00 da tanishi albek gapparov bilan o'zaro jinoiy til biriktirib qarshi shahar oydin mahalla fuqarolar yig'ini 57 uyning oldida turgan g'ayrat tegishli lacetti rusumli avtomashinani qo'lbola usulda tayyorlangan universal mejicar pult orqali avtomashinani eshiklarini va yuk xonasini ochib yetmish million sakkiz yuz ming so'm pullarni yashirin ravishda o'g'irlab voqea joyidan yashiringan mazkur holat yuzasidan gaparov alibek hamda bozorov ulug'beklarga nisbatan o'zbekiston respublikasining jinoyat kodeksi bir yuz oltmish to'qqizinchi moddasi ikkinchi qismi b v bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirgi kunda tergov harakatlari olib borilmoqda holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borgan tezkor xodimlar jinoyatchilarni ashyoviy dalillar bilan qo'lga olishdi hozirda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda zulfiza kamolova abulqosim tulovatov qashqadaryo yoshlar